Bugungi obyektimizda joylashgan korobka hovlilar 130,000–150,000 dollarni atrofida yetishyapti. Orqamda turgan hovlimizda bo'lsa 138,000 dollar 7 ta xona. 10,000 dollar bersanglar, uy egalari tayyor remonti bilan qilib berishadi. Joylashgan manzilimiz bo'lsa Mehnat Qizg'aldoqda. Ketdi o'yin sizlar bilan uy ichki qismini birga ko'rib chiqamiz. Hovlimizga mana kirdi. 2 haftadan beri ketish uchun joylari qilingan. Mehmonlar uchun alohida sanuzil, bu yo tomonda yozgi oshxona qilish uchun alohida joy ajratib o'tilgan. Binoning umumiy ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Simon suvolarigacha qilingan. Tashqari tomonga ham, ichkari tomonga ham elektrika, santexnika ishlari qilingan. Podval 1-chi hamda 2-chi qavatdan iborat. 7 ta xona 330 kvadrat. Binoga kirish uchun alohida ikkita eshiklari qilingan. Ketdi endi sizlar bilan birgalikda planirovkalarni bitta-bitta tanishtirib ko'rsatib o'taman. Birinchi eshikdan kirar ekanmiz, bizani har kungi nonushta qilib o'tiradigan xona, ya'ni dahliz xona kutib oladi. Uni yonida bo'lsa ayollar sevimli xonasi, oshxona qismimiz mujassam qilingan. Bu yerda o'zini santexnika, elektrika ishlari bajarib o'tilgan. Boshqa xonalarimizga ikkinchi eshik orqali o'tsangiz bo'ladi hamda ko'rib turganingizdek dahliz xonasi orqali ham o'tsangiz bo'ladi. Birinchi xonadan chiqamiz, 2-chi qavatga ko'tarilish zinapoyasi, kladovka uchun alohida joy. Bu yoq tomondan bo'lsa binoning asosiy qismiga kirish eshigi, 2-chi xonamiz mehmonxona. Mehmonxonamizdan o'lchamlari 5 ga 7 o'lchamda. Garderob uchun alohida joy hamda orqa hovliga o'tirish uchun eshiklar ajratib o'tilgan. Birinchi qavat uchun mo'ljallangan kattalar uchun yotoqxona spaniyamiz. Spaniyamizdan ichida bo'lsa o'zini sanuzil qismi joylashgan. Ketdi endi 2-chi qavatni birga ko'rib chiqamiz. Ahmad keldi. Chiroyli qilib lustra bilan oyna qo'yiladigan bo'lsa, chiroyli zo'r fasl bo'ladi. O'ng tomonda birinchi xonamiz bu kattagina mehmonxona 4 ga 8 o'lchamda. Bu yerda bo'lsa ikkita alohida yotoqxona bolalarga bersangiz zo'r bo'ladi hamda bitta umumiy sanuzil qismi. Ko'rib turganlaringizdek to'pli pul regulyatorlarigacha tayyor qilib qo'yilgan. So'nggi xona bu kattalar uchun yotoqxona, o'zining ichida sanuzili bor. Sizlarga uyimizga yoqqan bo'lsa bitta like bosib, yaqin tanishlarga jo'natib qo'yasizlar. Pastda bo'lsa joy egasi raqamini qoldiramiz.